Tak tak la la hammaga salom bu sizlar bilan kirib nimaga boshqa stranichkada deysizlarmi mana sizlarga mana shu dahshat yaxshi o'ynaydigan bir yangi mana shunaqa boshlagan videolarni odamni bir ko'rsatmoqchi edimda endi mana bu biz do'stimiz akajonimiz yoki yana nimadir ish qilib yangi boshlagan mana videolarni chiqarib hozir zo'r bo'lyapti. Mana podpisatsiyani mana unaqa qilasiz. Keyin mana bu колокольчик menda o'zi shunaqa. Shunga mana shunaqa qilib qo'yinglar. Bo'pti. Hammaga salom, bu sizlar bilan albatta kirib. Ha. Men albatta endi kirib mana sizlar bilaman. Bugun juda ham qiziq narsalardan biri bo'lyapti. Nima desam ekan? Mana bu o'yinni ko'ryapsizlar-ku. O'sha endi kimligini bilasizlarmi? Kimnikiligini? Albatta, hozir hamma boyvachaniki, yana bir balodirlar. Sen nima u yerdasan? deb boshlaysizlar. Ham qayerdan o'zingning qishloqchangdan qayoqqa kelib qolding? Bla. Balkim ba'zilar uni hech nima demaydi ham. Xo'sh, bu bizning uy. Ha, men hazillashmayapman. Bu bizning uy. Ha. Ish qilib mayli. Tak, mana shu uyni men bilasizlarmi qanchaga sotib oldim? 500 izumrudga. Tasavvur qilyapsizlarmi? Voy yo'llar. Vashi dahshat-ku puli. Lekin xavotir olmanglar. Qarzga emas, men boru. Albatta pul ishlab topdim ancha ko'p. Mana dokumentlari. Dokument uy. Mana endi bemalol kelinglar tanishib chiqamiz. Xo'sh, bu garaj. Tak, to'xtang. Bu garaj bo'lsa, bu yerda mashina tursa, mashina bo'lsa yurishi kerak. Mashina uchun bo'lsa yurishi uchun joy bo'lish kerak. Lekin u qayerga ketadi? Mana shunaqa yursa, mana shunaqa. Nima shunaqami? O'ylaymanki, men oladigan mashina ham suzadi ham, xuddi kemadek. Xo'p, mayli. Tak, mana garajda ko'rdik. Mana bu yerda endi bir balodirlarni to'g'rilasa kerak-da. Dabdalasini chiqardik, Chinoskor. Hech qachon bunaqa qilmoqchi emas edi. Tak, mayli. Shu garaj menga unchalik yoqmadi, to'g'risini aytsam, chiqib oldim ekan. Va mana shu yerdan kirib, mana shunaqa chiroyli joylarga paydo bo'lamiz. Bu yerda odam o'tiradi va bemalol kitoblardan lazzatlanib o'qib o'tiradi. Bu yerda bo'lsa albatta olmalarmi, mevalar-u meva-chevalar, noklarmi deysizmi? Bu yerda ham oziq-ovqatlar. Bu yerda bo'lsa kitoblar. Tak, kelinglar o'tiramiz va o'qib boshlaymiz. Hazillashdim. Tak. Va biz juda ham chiroyli joyga o'tamiz. Oshxona. Ha. Oshxonadakda. Mana холодильник deysizmi? Hozir холодильник bo'shatib ketishgan. Холодильnikni ichiga kirib oldikmi? To'xtang. Nima bo'ldi? Sovuq ekan. Endi pechkani ham ichiga kirib olsak-chi. Yaxshi hamki pechka yonib turmadi. Shunday qilib mana ko'rib turganingizdek mana shahosani burgerni bosib ketar edim. Hamma jihozlar yaxshi. Va mana stolchalarni qarang, qanday mazza bo'lib o'tiradi. Mana shu o'tirib oladi, mana shu tabiatga qarab o'tiradi. Va kulminatsion joylardan biri bu basseyn.
Voy. Tak, basseynda nimaga qum bo'lib yotibdi? Shuncha naqd 500 izumrudga olgansan, u bittagina mana unaqa kafil-pafillar qilolmadingmi deydiganlar ham bor albatta. Yo'q, bu yerda yashagan, oldin yashagan odam atayin qum qo'ydiribdi. Ha, u tabiatni yaxshi ko'rar ekanda. Xavotir olmanglar, top qum bu. Bu qum juda ham toza qum. To'xtang. Xo'sh, mana ko'rasizlarmi qanday chiroyli. Ha, yana va yana bitta kulminatsion joylardan eshik ochiq turibdimi? Demak, hech kim yo'q. Mana vanna, qo'l yuvadigan joy va o'zingiz bilasiz. Tak, mana bu yerda bunday yopib qo'ysak, demak odam bor degani. Hech kim ocha olmaydi ham. Agar mana unaqa o'zi ochiq tursa, конечно, kirib kelaveradi. Tak, yana bitta zo'r joylardan biri. To'g'risini aytsam, hamma layklarni qo'yib shpotlatib deydi-yu, anavi akajonlarimizdan biri. Shpotlatib qo'yib tashlaylar, xo'pmi? Shpotlatib. Yana nimadirmi yoki natura aytyapman. Va juda ham zo'r joyni hozir ko'rsatsam-ekan. Mayli, hamma obuna bo'lib qo'ysa, podpiska qilib qo'ysa, keyin mayli ko'rsataman. Sizlarga 5 sekund. 1 2 3 4 va 5. Hamma o'lgurdi deb o'ylayman. To'g'ri, ana yerda bir ikkitasi qilmadi. Nimaga insofi yo'q-da ularda? Insof qayerda, ular qayerda? Mayli. 1 2 3 ketdi. Romantika joyimizga xush kelibsiz, janoblar. Mana o'sha yumshoqqina kravatlar, maza qilib yotadigan joylarimiz va telefon o'ynab o'tiradigan joylarimiz. Yoki notebook ham olib qo'ysa, kompyuterda endi bu yoqqa olib kelib o'tira olmaydi. Tak, va mana bu yerda qarang qanday chiroyligina yashikchalarimiz bor. Mana hali dokumentlarni shu yerga qo'yib qo'yaman. Mana bu kiyimlarni qarang, Xo'p, mayli. Mana bu svetchalarni hammasi zo'r. Qanday mazza. Ko'ra olsizlarmi? Shunaqa o'yingiz bo'lsa-da, mazzada endi. To'g'risini aytsam, rosta kamiga mazza bo'ladi. Tak, video sizlarga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Layklarni bosing, kommentariyada kulgili narsalarni yoki yana biron bir narsani yozinglar ishqilib. Tak. Mayli, unda boshlaymiz. Davom etamizmi? Nima qilamiz? Tak, to'xtanglar. Men yana bir narsa aytmoqchi edim. Videoni boshida ko'rsatganimdek, o do'stimga, Gafur Gamerga bir podpiska ham qilib qo'ying. U hali endi boshlayapti-da Minecraft'larni. Men ham endi boshlayapman. U ham endi menimcha u mendan ham keyin boshladi, shuning uchun unga ham albatta obuna bo'lib qo'yinglar. U ham yomon olmaydi, u ham zo'r oladi, shuning uchun albatta ikkalamizni ham ko'raveringlar. Bittamizni ko'rib, bittamizni ko'rmang demayapman. Tak, unda juda ham ko'p gapirib yubordim. Shuning uchun hammaga xayr.